Kur'an-ı Kerim'ni o'rganuvchi va o'rgatuvchilar ummatning, ummati Islomning, ummati Muhammadiyaning eng yaxshi kishilari hisoblanadi. Abu Darda roziyallohu anhu mana shu hadis meni 40 yil masjidda o'tkazib qo'ydi deganlar. Ya'ni to'xtamasdan ta'lim berganlar. O'zi Qur'oni Karim Islom ummatining asosiy mayog'i hisoblanadi. Dinning mayog'i hisoblanadi. Shuning uchun ilgaridan salaf solihlardan boshlab talabi ilm talabi ilmga qadam qo'yarkan birinchi bo'lib Qur'onni yodlashdan boshlashgan. Shuning uchun ajdodlarimizni kimni qarasak o'sha tarixda qolgan dunyoga mashhur bo'lgan insoniyatga sharaf bo'lgan yurtimizni dunyoga hozirgacha nomini taratib kelayotgan obro'sini ushlab kelayotgan ustozlar, ajdodlar Buxoriy bo'ladi, Imom Buxoriy, Imom Termiziy. Nafaqat shariy ulamolar, balki boshqa fanlardagi ulamolar. Ibn Sino bo'ladi, masalan, falsafadagi va tabobatdagi, Beruniy bo'ladi, yana boshqalar, hammalari Alisher Navoiy voyaga yetib yetmasdan qori bo'lganlar, hofiz Qur'on bo'lganlar. Aksari 9-10 yoshda bo'lgan. 8 yosh, 8 bilan 10 ning o'rtasida hofiz Qur'on bo'lishgan aksarlar. Chunki bu yosh zihin sof, Qur'onni yodlashga mos til Qur'oni Karimni to'liq qabul qila oladi. O'zi hozirgi mutaxassislarning aytishicha har qanday bola 12 yoshgacha qanday o'zga tilni o'rgansa, ona tili bilan bir xil so'zlay oladi o'sha tilda. 12 yoshgacha o'rgansa agar. Shuning uchun Qur'oni Karimni yoshligida, go'dakligida yodlatish odat bo'lgan.